o'zbekiston respublikasi prezidentining 2022 yil 4 apreldagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi 190 sonli qarori va o'zbekiston respublikasi prezidentining 2022 yil 12 iyuldagi 316 son qarori bilan tasdiqlangan 2022 2026 yillar davomida respublika hududida amalga oshirilishi mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturi ijrosini ta'minlash yuzasidan andijon viloyatida yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash yo'l harakati xavfsizligi tizimini raqamlashtirish yo'l infratuzilmasini takomillashtirish masalalari bevosita joylarga chiqqan holda batafsil o'rganildi nazorat va o'rganish ishlari davomida aholiga transport xizmati ko'rsatish va ko'cha yo'l tarmoqlarida harakat xavfsizligini ta'minlashning mavjud holati va yo'l harakati qatnashchilarining mazkur yo'nalishlarda mavjud muammolarni bartaraf etish bo'yicha takliflarni o'rganishga bag'ishlangan ijtimoiy so'rovnomalar o'tkazildi so'rovnomalarda andijon shahri va andijon viloyatining tumanlarida bir ming bir yuz yetmish ikki nafar respondentlar qatnashib o'z fikrlarini bildirishdi unda bildirilgan fikrlar tizimlashtirilgan holda umumlashtirildi ularni o'rganish asosida yo'l harakatini tashkil etishni takomillashtirish bo'yicha qator ilmiy asoslangan takliflar ishlab chiqildi viloyat hududida aholiga yaratilgan yo'l sharoitlariga xolisona baho berish hamda jamoatchilik fikrini o'rganish maqsadida ishchi guruh tomonidan harakat ishtirokchilari o'rtasida ijtimoiy so'rovnoma ham o'tkazildi yurtboshimiz tabiri bilan aytganda xalq dardini eshitish muammo va kamchiliklarni bartaraf bartaraf etib ularni rozi qilish muammo va kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf etib ularni rozi qilish har bir rahbarning dasturi va tamoyili bo'lishi darkorligidan kelib chiqib aholining bu sohadagi fikr mulohazalari batafsil o'rganildi